Ассалому алайкум, бародарон va подписчик lar. Assalomu alaykum, aka ukalar. Mana yana bir bor, бо як бор дигар бисёр комментария бинавистааст, ки ака, мин говая чишед фурӯхтиме, видео накароси гуфтагӣ буд. Бачаҳо, ҳаминда комментария ба ҷавоб диҳам. Ҳамин aka ukalar, mollarni sotdinglarmi, nima ko'rsatmayapsiz, video qilmayapsiz degan bolalarga mana videocha. Bugun bitta bo'g'oz molimiz qoldi. Якта bo'g'iz mol, digar ҳамин дута зоид, яктиш мода зоид, яктиш нарак буқача. Ҳамин дина зоид, ҳамин 2 рӯза шуд буқача ва як моҳа шуд г'ногинча. Hozir yem berayotgan jarayoniga mana mollar yem yeyapti. Mana bu як моҳа шуд, mana bir oylik bo'ldi. Mana bu bo'zaycha g'inoji zot va mondagi aloba alocha zoid. Mana hozir nasib bo'shod duyumasha 2 рӯза шуд бачиш нарак. Mana ҳола haydov gashtisa нарак швед ба мондагӣ будем, буққаи швед зоид. Ҳамин гова ҳозир yem dozim. Ин ҳозир қариб 8,5 моҳа буғуз, 8 моҳа ё 8,5 моҳа буғуз. Ҳозир ҳамин инам алова мондагӣ будем, alaga qo'ygan edik, 8 oylik bo'g'oz hozir. Unda bo'lsa uni ham tuqqan jarayonini video qilib anaqa qilamiz. Mana bo'zaychamiz 2 kunlik bo'ldi. Mana xudoga shukur, buni ham foyda результат ini aytamiz. Mana foyda результат i shu 2026 nishon berdim, 2026 ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Buqqaga bisyor бачаҳо буққая пурсида буд. Буққача, ман буққача фурӯхтем 18 000 сомон. Ҳамин як моҳ шуд фурӯхтем, ҷояш ба гӯсфанд гирифтем. Mana buqqacha bor edi, mana o'rtaga videoga ko'rgan bo'lsanglar, 18 000 so'mga sotib turib, o'rniga qo'y qilamiz. Xudo xohlasa, qo'yni ham foydan zararini, nima foyda qildik, nechi pul, qaysidan qancha foyda bo'ladi, buni ham ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Ҳамин 2026 гӯсфанд ҳам гирифтем, фоида зарарша нишон карда, ҳама чизи видео карда мемонем. Канал ба набошад, лайка зер кунед, подписаться кунед, марҳамат, тамоша кунед. Деҳқонбача Азамат xizmati шумо ба. Mana kanalga yangi bo'lsangiz, laykni bosing. Nima xizmatlar bo'la kerak bo'lsa, press, xashak, chorva, gov, guspon kerak bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar личка dagi nomerga. Assalomu alaykum yana bir bor. Mana unga bisyor бачаҳо комментария менависад, бозор ба мебинад, мегӯяд, ки чӣ бако ҳамин видеоя бас кардӣ, видео намекунӣ гуфтост. Ҳамин комментария ба бо бачаҳо ба ҷавоб диҳам. Ҳамин 2026-yil YouTube pul berishni to'xtatdi, pul kam, pul YouTube надодост. Ҳамин поддержка шумоям нест, лайка зер намекунед, канал ба подписаться намекунед. Барои ҳаминда як кори бизнеси пулгирӣ, чорвапарварӣ сар кардем. Мана гӯсфанд оз пойдосем, ҳамин кори назда. Хай, видео карда мемонем бозор мозору, агар вақт бошад. Ҳозир данный время ҳама кора сар кардем, картошка, пиёзу, сабзу, беда, ҳама кор сар кардаем, кор досем, вақт нест. Барои ҳаминда видео карда успеть накаросем. Бозор ба рафтанам як рӯз рафтосем, як рӯз нарафтосем. Барои ҳаминда бисёр видео накаросем. Ака укала, bir ikki bozorlarga boramiz, vaqt bo'lsa boramiz, vaqt bo'lmasa bormaymiz, chunki hozir dala ishi boshlangan. Hozir kartoshka, sabzi, piyoz ekamiz, ekish jarayonini ham ko'rsatamiz. Hozirgi vaqt bo'lsa, mana ertalab bir soat 1 soat qo'y boqamiz, cho'ponchilik, chunki chorvaga, cho'ponchilikka baraka, xudo rizqni bergan. Барои ҳаминда саҳар мехезем, як соат гӯсфанда мепоем, чӣ хел фоида, чӣ хел зарарша, ҳамаша нишон медиҳем. 2026 ҳамин кора занмаса мекунем, фоида зарараша ҳамаша нишон медиҳем. Хай, ҳозир бачаҳо. Ҳамин мусофирда рафтос, медонед ку, Россиям анча qiyin shudagi. Барои ҳаминда Tojikiston ба рисковать кардосем. Рисковать ам нас, кори нас. Ҳамин, Худо ба шукр, худомо беям рисковать карда мешавад. Ҳама ҷойба риск. Рисковать мекунед, як бурда нон мехӯред. Рисковать намекунед, баъд мегӯед, ки ман чо кунам, чо. Ҳамин рисковать кардан дар кор, риск. Ха, бисёр гап намезанем. Ҳамин Tojikiston ба 2026, Xudo xohlat, Xudo xohlasa, 2026-yil mana bitta biznescha, maydagina biznes boshlaganmiz, shuni ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Laykni bosinglar, bizni doimo xizmatga. Chorva baraka borda, chorvaga baraka bor. Ertalab turib bir ularni yeyishini ko'rib, mazza boshla dam oladida. Sahar mexezitku, xӯрду хӯрокшо дида, кайф кара мешинедда. Бо ҳамин саҳар, ҳамин погода и тоза, роҳат дам мегиредда. Ertalab turasizku, ҳамин toza havoga dam oladi miyalarimiz bularni yeyishini ko'rib. Jonivor, mashalloh. Qo'ylarni adirga boqyapmiz. Cho'ponlik yaxshida, aka-ukalar. Miyalar dam oladi. Ertalabki badan tarbiyada.